Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Aytivanus. Bugungi darsimiz CSS darslaridagi 6-mavzu. CSS da position, the index bilan ishlash va blok va inline blok haqida gaplashib o'tamiz. Bizda boshlang'ich holatda pustoy CSS faylimiz va mana bunday HTML faylimiz bor. Bularni vaqtdan yutish uchun bu yerga yozib qo'yganman. Demak, eng yuqorida konteynerimiz, konteyner nomli class faylimiz, divimiz bor. Undan ichida 3ta divimiz bor. Har birining klassi myd1, myd, myd2 va myd3. Bularning ichida 2tadan ptaglar mavjud. Birinchi blok va inline blok haqida gaplashib o'tamiz. Demak, HTML ko'rinishi mana bunday. CSS ga kod yozishdan boshlaymiz. Birinchi body ga background color beramiz. CC misol uchun yoki bo'lmasam 3te bo'ladi. Endi konteynerga konteyner width 75% yopishib qolmasligi uchun padding beramiz 15 pikseldan har bir tomonidan. Background color oq 3f. Mana bunday holatga keldi. Endi buni o'rtaga olish uchun biz mana bu yerda margin left auto va margin right autodan foydalanamiz. Demak, endi bu yerda divimiz mana bunday o'rtaga joylashdi. Bizda boshlang'ich holatda demak 3ta klasslarimiz bor. Endi bularga stil berishdan ishni boshlaymiz. Display bu yerda demak blok, content, flex, flexbox haqida. Demak, bu yerda biz blok haqida va flex haqida gaplashganmiz. Keling, bugun ozgina bularni chuqurroq o'rganamiz va mana bu inline blok haqida gaplashib, blok va inline blokni farqini ko'rib chiqamiz. Birinchi, blok qilamiz. Ko'rish uchun background beramiz. Demak, mana bu rang. Misol uchun. Demak, bu yerda ko'ryapsiz. Boshqa rang beraylik. Bu yaxshi ko'rinmadi. Chocolate. Demak, bu yerda ko'ryapsizki, bitta qatorni bu divga tegishli bo'lgan qatorni zaynat qiladi. Ya'ni bitta qatorni o'ziga blok qilib oladi. Mana bu yerdan bu foydalanadimi yoki foydalanmaydimi? Bunga qizig'i yo'q. Umumiy bo'lgan bitta divni, ya'ni bitta qatorni o'z ichiga oladi. Misol uchun mana buni o'chirib tashlasam ham, demak, ko'ryapsizlar, bitta qator o'z ichiga, ya'ni bitta qatorni to'la blok qiladi. Endi keyingi kodlarimizni ham yozib olamiz, CSS-larimizni bir-biridan farqlash uchun. Demak, 2 va 3 ranglarini mayli bir xil tura qolsin. 2 ni inline blok qilamiz. Mana. Demak, bu yerda ko'ryapmizki, blokda bitta qator, ya'ni bitta divga tegishli bo'lgan qator to'liq o'z ichiga oladi. Inline blokda bo'lsa, faqatgina o'zi foydalangan joyni blokka yoki bo'lmasam, ya'ni nima desa bo'ladi. Mana bu ishlatsam, ishlatmasam bitta qatorni band qiladi. Lekin bu faqatgina o'zi ishlatadigan joyni band qiladi. Bittadan divni o'chirib tashlaydi bu yerda. Yaxshiroq tushunamiz. Mana. Demak, bu yerda to'liq bitta qator, bu yerda bo'lsa faqatgina o'zi foydalanadigan joy. Bu yerda misol uchun tepada, pastda ozgina bo'shlig'i yo'q. Sababi blokda bu ko'rinmayapti bu yerda. Lekin mana bunda ko'rinyapti. Demak, inline blokda biz buning tepa balandligini ham ko'rishimiz mumkin. Misol uchun mana bu div, lekin buning ichidagi mana bu yerda p da margin padding mavjud, lekin tepadagi margin paddingga tegishli bo'lgan joylar hisobga olinmayapti, ya'ni tepa pastdan rang bermayapti. Bunda bo'lsa to'liq hisobda beryapti. Mana bu padding marginlar mana bu yerda bor. Tushunarliga? Endi uchinchisi bo'lsa flex. Flexda oldin biz o'tganmiz, demak flexda mana bu yerda
Buning ichkarisida bo'lgan teglarni hammasini bitta qatorga yozish uchun ishlatiladi. Demek bu yerda ko'ryapsiz. Hammasi bitta qatorga yozilyapti. Demek mana bu birinchi bitegi, mana bu bo'lsa ikkinchi bitegi. Bu yerda ham bitta qatorni to'liq blokka olyapti. Faqatgina o'zi foydalaniladigan joy demoqchi bo'lsangiz, bunda nima qilasiz? Bunda ham misol uchun inline flexdan foydalanasiz. Endi bu yerda ko'ryapmiz. Mana bu ikinci divimizde bu yerda o'zi foydalanilgan joy mana bu yergacha bo'lyapti-da, mana. Mana bu yergacha bo'lgan joydan foydalanyapti. Bundan bu yog'i bo'shliq joy bor. Endi bundan bu yog'iga qandaydir div chiqsa, demak avtomatik ravishda yoniga tushyapti. Tushunarligi, demak inline da foydali tomoni. Siz o'zingizga moslab kerakli joyda, misol uchun to'liq blok qilishingiz mumkin yoki bo'lmasa inline qilishingiz mumkin. Misol uchun sizda to'liq olmoqchi bo'lgan joylaringiz bo'lishi mumkin. Mana bu yerda mana bu yerga tugma qo'ymoqchisiz. Tugmani mana bunda yozishingiz mumkin. Yoki yo'q, men mana bu to'liq qilaman desiz, bu yerda siz blokdan foydalanasiz. Demak, bu yerda tugma to'liq o'z ichiga oladi. Bu yerda bo'lsa faqatgina o'zi foydalanadigan joyda zaynat qiladi. Tushunarligi? Mana bu yerdan xohlasangiz bitta bir qo'yib tashlasak, keyingi qatorga o'tadi. Demak, blok va inline blokning farqi, blokda biz o'zi foydalanadimi yoki masalan foydalanmaydimi, farqi yo'q, bitta qatorni blok qiladi, ya'ni zaynat qiladi. A bunda bo'lsa faqatgina o'zi foydalanadigan joyda ishlatadi, undan bu yog'iga oshig'iga tegmaydi. Har birini o'zini ishlatadigan joylari mavjud. Bularni darslarimiz davomida ko'rib boramiz. Keyingi qiladigan ishimiz, demak, position va z index bo'ladi. Birinchi HTMLimizga kod yozib olamiz. Bizga ko'proq matn kerak bo'ladi. Buning uchun bu yerdan, demak, webfx.com saytidan foydalanyapmiz. Bu bizga mana bu yoziladigan matnlarni generatsiya qilib beradi. Misol uchun 12 ta paragraf kerak. Albatta paragraf bitegi ham bo'lishi kerak. Generatsiya qilamiz. Kopya qilamiz. Bu sayt bizga kerak emas endi. Bu yerga tashlaymiz. Mana. Demak, mana shuncha pini bizga generatsiya qilib berdi. Mana ko'ryapsizlar. Yana HTMLga o'zgartirish kiritishimiz kerak. Div deb yozamiz. Buning ichiga p yozamiz. Misol uchun IT1 uz deb yozdim va mana bunga klass beraman. My fixed. Endi biz buni CSSda foydalanib o'tamiz. Position. Demak, bu yerda ko'ryapsizlar, absolute, fixed, relative, static degan propertylar mavjud. Bugun biz absolute, fixed va relative haqida gaplashib o'tamiz. Hozir fixed bo'yicha gaplashamiz. Bu yerda sayt bor. Olcha uzga kirib ko'ramiz. Hozir mana bu narsa bizga nimaga kiradigini ko'rsatib o'taman. Saytga kirib bo'lgandan so'ng tezroq chiqa qol. Mana bu tugma mavjud. Demak, bu yerga siz qandaydir matn yoki bo'lmasam rasm yoki boshqa narsa qo'yishingiz mumkin. Demak, bu yerda ko'ryapsiz, sahifa tepaga pastga bo'lganda ham bu bitta joyda turibdi, ya'ni bu fiksatsiya qilingan. Aynan shu narsani hozir qilishni ko'rib chiqamiz. Position fixed bizda mavjud. Endi ya'ni mana bu matnimiz hozir buni o'chirib turaylik. Bizda mana bu matnimiz bor. Biz buni mana bu yerga fiksatsiya qilamiz. Buni yoqdim. Matn ko'rinmay qoldi. Endi men bunga joylashuvni berishim kerak. Misol uchun pastdan 10 piksel masofada joylash. Va
o'ng tomondan 10 piksel. Mana. Matni mana bu yerga chiqdi. Orqasiga ham rang berib qo'yishim mumkin, oq. Va width beraman 80 piksel. O'rtaga olaman matni. Mana. Demak, mana bunday holatda bizda matnimiz bor. Endi buni siz o'zingizga moslab joylashtirib olishingiz mumkin, dizayn berishingiz mumkin. Demak, ko'ryapsizlar, sahifa tepaga pastga bo'lganda mana bu matn hech qayerga o'zgarmayapti. Bu mana bu bodyga nisbatan fiksatsiya qilingan. Biz buni birorta divga nisbatan ham fiksatsiya qilishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerga qo'shimcha div olamiz. Endi buni abs deb nomlayman. Pastga tushamiz. Endi mana buni mana bu divga nisbatan fiksatsiya qilamiz. Birinchi qaysi divga nisbatan qilmoqchi bo'lsangiz, aynan shu mana bu divga, demak biz konteynerga nisbatan olamiz. Demak bu yerga biz position relative deb yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Aynan fiksatsiya qilmoqchi bo'lgan divimizga bo'lsa position absolute beramiz. Matn mana bu yerga keldi. Endi bunga mana bu joylashuvni ham berib qo'yamiz. Mana bundek. Endi bu mana bu divga nisbatan fiksatsiya bo'ldi mana. Ko'rasizlar? Orqasiga rang berishimiz mumkin. Mana bundek. Uzunlik berishimiz mumkin. 80 piksel bunga ham. Buni ham tekstini o'rtaga olamiz. Mana bunday holatga keldi. Mana. Xohlasangiz balandligini ham berishingiz mumkin. Height 200 piksel qilib, misol uchun. Mana bunday holatda demak bu chiqyapti. Buni orqasidagi matnlar ko'rinmaydi. Height bizga kerak emas. Tushunarliga, demak birinchi mana bu my fixit orqali biz bodyga fiksatsiya qildik. Mana buni. Demak bu o'zgarmaydi joyi. Keyingisi bo'lsa birorta divga nisbatan fiksatsiya qildik. Ya'ni divni aynan mana shu joyida joylashgan bo'ladi. Demak bu yerda ko'ryapsizlar, mana bu right 10 va bottom 10 pastdan 10 piksel masofada joylashsin, o'ng tomondan 10 piksel masofada joylashsin degan narsani berib qo'ydik mana bu buyruqlar orqali. Endi oxirgi o'tmoqchi bo'lgan buyrug'imiz mana bu z index buyrug'i. Misol uchun bu yerda bizda yana bitta div bo'lishi mumkin. Mana buni z index deb nomladim. Endi bunga men stil beraman. Keling mana shuni copy qilib olamanda rangini o'zgartiraman. Mana. Endi bu rangi oq. Mana. Hozir bu mana bu pastdagi. Keyin shuni test deb nomlaydi. Farqlash uchun yoki bo'lmasam 2 deb nomlab qo'yib. Demak, endi bu yerda mana buning ustiga mana bu joylashib qoldi. Buni ko'rish uchun misol uchun bunga height berib ko'ramiz tepadagisiga. 150 yo'q. 50 piksel. Use piksel. Va buni vidsini ham misol uchun 120 piksel qilaman uzunligi. Mana. Demak, endi bu yerda mana bu divimizning ustida
Mana bu divimiz paydo bo'lib qoldi. Hozir ko'ryapsizlar, mana bu IT1 UZ 2, mana bu IT1 UZ ning yuqori qismida joylashgan. Ya'ni tepasida joylashgan. Biz nima qilishimiz mumkin? Biz Z indeks orqali qaysi birini tepaga, qaysi birini pastga berishni ko'rsatishimiz mumkin. Ya'ni bizda mana bunday 10 ta konteynerlar, ya'ni divlar bo'lsa, biz o'zimiz qaysi birini birinchi, qaysi birini ikkinchi, qaysi birini oxiri yoki bo'lmasam qaysi birini eng yuqorida deb berishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun IT1 UZ'ni yuqoriga olib chiqmoqchi bo'lsam, men mana bu yerga Z indeksga, demak 1 berib qo'yaman. Demak, endi ko'ryapsizlar, bu yuqorida bo'lib qoldi. Default holatda 0 turadi. Mana bundek. Agarda -1 qo'ysangiz, bu eng oxiriga o'tib ketadi, ya'ni mana bu matnning oxiriga, orqasiga o'tib ketadi, bu ko'rinmaydi. Siz misol uchun mana bu yerga 1 berdingiz. Agarda sizda bir nechta bo'lsa, 4 ta bo'lsa, qaysi birini eng yuqoriga qo'ymoqchi bo'lsangiz, unga 4 berasiz. Undan eng past, undan keyingisiga 3, undan keyingisiga 2 va undan keyingisiga 1 berib, o'zingiz qaysi birini yuqori, qaysi birini eng pastga berishni mana bu buyruq orqali yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Mana bunday holatda bo'ldi-ya. Menimcha, bugungi dars tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agarda tushunmagan bo'lsangizlar, albatta kommentariyga yozib qoldiringlar va aynan shu mana bu dasturimizning kodini men Telegram kanalimizga zip fayl shaklida saqlab boraman va bundan keyingi darslarimizda xudo xolasa deyarli hammasini fayllarini Telegram kanalimizga yuborib boraman. Albatta Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Bugungi dars shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.